Bu Aziz, u Urganchga jo'natma yuborish kerak. Bu esa Sardor, u ham shu yo'nalishda jo'natma yuborish kerak. Ammo Aziz eski uslubdan foydalanishga qaror qildi. Sardor esa qulayroq yo'l topdi. Urganch, qani kelinglar Urganchga ketamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Urganchgami? Ha, Urganchga. Mana men ku Urganchga boraman. Nech pulga? 150. 150? Yo'q. Voy, mana 100 mingga olib ketaman. 100 mingga yetkazib beraman. Albatta. Bering menga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men bo'layotgan narsalar jo'natmoqchi edim. Juda soz. Sizga bir qadam nomli yangi O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimizni taklif etamiz. Bu juda ham qulay va tez. Unday bo'lsa, iltimos, mening narsalarimni Urganchga yuborishda yordam bersangiz. Albatta. Shuningdek, siz uz.poz saytimizdagi jo'natmani kuzatish funksiyasidan foydalanishingiz va jo'natmangiz ayni daqiqada qayerda ekanini kuzatib borishingiz mumkin. UzPost doimo yoningizda. Ke, manzil qanday edi? Qaytarib yuboring. Inson tanasi juda ham murakkab tuzilgan. Umrining oxirgacha to'xtamay ishlab turadigan yurak, o'tkir ko'zlar, yaxshi eshitadigan quloq hamda albatta qiziquvchan miya bizda bor. Miyamiz doimo ko'proq narsalarni bilishga va o'z atrofidagi tushunarsiz narsalarni tushunishga intiladi. Siz ham aynan mana shu sabab bilan bugungi videoni ko'ryapsiz va bizni miyamiz shu koinotni, dunyo qanday yaralganini tushunish uchun ishlatishga juda ham bir zo'r instrument. Siz ham aynan mana shu sabab deb mana shu videoni bosgansiz va uni ko'ryapsiz va koinot qanday tuzilgan, hayotimiz nimadan iborat, mana shu mavzular miyamizni ishlatish uchun juda ham zo'r mavzulardir, to'g'rimi? Ammo insoniyat koinotning asosiy savollariga hali javob bera olmagan. Ammo biz to'xtalib qolmaganmiz va haligacha ham bilimga intilamiz va shuning uchun sizlar bilan biz bugun quyidagi savollarga javob bergani harakat qilamiz. Borliq iplardan iboratmi? Gravitatsiyani ushlab ko'rish mumkinmi? Butun borliq yaralishini tushuntirib beradigan bitta qoida mavjudmi? Nega vaqt bo'yicha sayohat qilish imkonsiz? Biz faqat 4D o'lcham emas, balki 11D yoki 26D hayotda yashaymizmi? Yorug'lik tezligidan tez bo'lgan narsa mavjudmi? Va eng asosiy savol, butun dunyo nohaqmi? Bugun sizlar bilan mana shu savolga javob bergani harakat qilamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadullo Abdullayevman, Paris Boss. Ahamiyat bering. Biz dunyoni o'rganishda Aristotelning asosiy elementlar gipotezasidan boshlab, ya'ni dunyo suv, olov, tuproq va havodan iborat degan gipotezasidan boshlab, hozirgi paytda keng tarqalgan va qabul qilingan standart modelgacha yetib bordik. Standart model nimaligini hali-hozir yana tushuntirib beraman, oldingi videoda ham tushuntirganmiz. Agarda ilm-fanni qandaydir xronologiyasini tuzatgan bo'lsak, odamlar dastlab harakat qonunini tushunishni boshlashdi birinchi bo'lib. Keyinchalik unga tortishish kuchi qo'shildi. Undan so'ng esa elektr va magnit kuchlar paydo bo'ldi. Elektr va magnit kuchlari esa elektromagnetizm qoidalariga birlashganda muhim yutuq yuz berdi va endi biz hammasini qo'shganda fotonlar energiya tasha olishini bilib oldik. Shunday bo'lsa-da, biz hali ham tortish kuchi haqida hech narsa bilmas ekanmiz. Ha, albatta, Albert Einstein o'zining maxsus va umumiy nisbiylik nazariyasi bilan yechim topishga uringan edi. U tortish kuchini geometriya nuqtai nazaridan tushuntirdi va buni uddaladi. Ammo keyin Geisenberg degan odam kvant fizikasini joriy qilganida dunyoni qaytadan tushunishga to'g'ri kelgan va qarasak, kvant fizikasida ishlatilgan qonunlar bizni katta jismlar dunyosida ishlatilgan qonunlarga to'g'ri kelmas ekan. Nega shunday bo'lib qoldi? Nega biz dunyo ishlashini endi tushunib bo'ldik deb o'ylaganimizda qarasak, aslida
unaqa emas ekan hammasi. Bugungi videoning mavzusini, ya'ni torlar nazariyasini tushunishimiz uchun ilm-fan hozirgi paytda qaysi bosqichda turganini bilishimiz kerak. Shuning uchun ham yuqoridagi narsalarni sizga aytib berdim. Umuman olganda, fan sikl ravishda rivojlanadi. Ya'ni tepaga chiqadi, pastga tushadi, tepaga chiqadi, pastga tushadi. Dunyo tuzilishini tushuntirishga qaratilgan fundamental nazariyalar bir-birini almashtiraveradi shunaqasiga. Ya'ni biz bilgan asosiy nazariya yangi hodisalarni izohlashga qodir bo'lmay qolganda yangi nazariya paydo bo'lib qoladi. So'ngra uni ham boshqa bir yangi nazariya o'rnini bosadi. Va mana shu jarayon davom etaveradi. Bittasi noto'g'ri bo'lib chiqadi, ikkinchisi to'g'riroq bo'lib chiqadi. Mana misol uchun oldingi paytlarda minglab turli xil moddalar fundamental deb hisoblangan. Aytganimdek, suv, oltin, shisha, loy, tuz. Ya'ni butun dunyo mana shulardan tuzilgan va tamom deb o'ylashgan odamlar. Ularning o'rnini keyin ko'proq miqdordagi, ya'ni 100 dan ortiq bo'lgan kimyoviy elementlar egalladi. Ularning barchasini biz Mendeleyev jadvalidan ko'ramiz. Keyinchalik ma'lum bo'ldiki, har qanday mana shu elementning atomlari bor, atomlarning elektronlari, protonlari va neytronlari bor ekanligi aniqlanib qoldi. Atrofimizdagi hamma narsaning g'ishchalari hisoblanadi, ya'ni bulardan hamma narsa quriladi. Masalan, kvarklar protonlar va neytronlarni hosil qiladi. Elektronlarni qo'shsangiz, atomlar hosil bo'ladi. Shu atomlardan esa odamlar, viruslar, ulkan ko'k kitlar, PlayStationlar, sayyoralar, yulduzlar, galaktikalar, ya'ni mutlaqo hamma narsa iborat bo'ladi. Va mana shu hamma narsani asosini tashkil qiladigan g'ishchalar fermionlar deb ataladi. Endi standart model jadvalini boshqa tarafiga qarasangiz, u yerda gluonlar va fotonlar mavjud. Bular bozonlar deb ataladi va ular o'zaro ta'sir kuchlarini olib yuruvchilardir. Ya'ni mana shu g'ishlarni quruvchi sifatida joy-joyiga qo'yib beradigan zarrachalar. Va standart model paydo bo'lishi bilan fiziklar bo'ldi. Bu fanda boshqa kashfiyotlar bo'lmaydi, undan chuqurroqqa o'tolmaymiz deb o'ylashgan. Ya'ni klassik fizika tomonidan olib qaralsa, koinot butunlay tushunib bo'lingan, butun bir mexanizmdek mukammal ishlaydigan, oxirgacha tushuntirilgan narsadek ko'rilgan. Ya'ni bo'ldi, fizikani o'rganib bo'ldi deb o'ylashgan odamlar. Ammo olimlar mana shu klassik fizikaning qonunlarini ishlatishni boshlab, hamma narsani tushunamiz deb o'ylab, masalan, quyoshni nurlanishini o'lchab ko'rishganda muammolar paydo bo'lishni boshladi. Hisob kitoblar shuni ko'rsatdiki, quyoshning nurlanish energiyasi cheksiz katta bo'lishi kerak edi. Agar u cheksiz katta bo'lsa, hozirgi biz yashab turgan hayot bo'lmasligi va hamma narsa yonib ketishi kerak edi. Lekin mana hozir biz yashab turibmiz, yonib ketmaganmiz, hammasi bemalol. Sizlarga hozir mana videoni yozyapman. Bu degani klassik fizika noto'g'ri gapirgan. Ya'ni agarda quyoshni nurlanish energiyasi cheksiz bo'lganda edi, bu nurlanishlar rostdan ham butun koinotni radiatsiya bilan to'ldirib tashab, hamma narsani yoqib tashlagan bo'lishi kerak edi. Mana shu payt nemis olimi Max Planck 1900-yilda rentgen nurlari va boshqa elektromagnit to'lqinlar nurlanishi mana shunaqa cheksiz, uzluksiz emas, balki kichik kvantlar ko'rinishida chiqarilishini kashf qildi. Shundan keyin u o'zining nomida bo'lgan Planck doimiysini kiritdi va mana shu muammo hal qilindi. Ya'ni fizikada quyoshni o'lchashganda u endi cheksiz emas, mana shunaqa kichik-kichik kvant zarrachalari sifatida tarqalishini odamlar kashf qildi va "men nega yonib ketmayotgan ekanmiz" deb tushunib olishdi hammasini. Keyinchalik 1926-yilda tepada aytilgan nemis olimi Geisenberg mashhur noaniqlik prinsipini shakllantirdi. Ya'ni biz o'zimizning katta jismlar dunyoyimizda har xil jismlar qanaqa harakatlanishni, ya'ni chapga, o'ngga, oldinga, orqaga harakatlanishini tushunayotgan bo'lsak va qanday harakatlanishini bashorat qila olsak, kvant dunyosida, ya'ni kichkina narsalar dunyosida biz mana shu zarrachalar qanaqa harakatlanishini bashorat qila olmaymiz. Chunki nega ular bir vaqt o'zida bir nechta joyda bo'lishi mumkin va biz ularga qarayotganimizda ular bir holatda bo'lishi mumkin, biz ularga qaramayotganimizda ular boshqa holatda bo'lishi mumkin. Mana shu subatom zarralari fazoda juda ham tez-tez dinamik holatda harakatlanadi va bu klassik nisbiylik nazariyasidan umuman farq qiladi, to'g'ri kelmaydi unga. Mana o'zingiz qaranglar farqini. Nisbiylik nazariyasida fazo xuddi batutga o'xshaydi. Ya'ni
batutga og'ir shar qo'yilganda u pastga cho'kadi va boshqa kichikroq jismlar bu egilgan yo'lda harakat qiladi, ya'ni atrofda aylanadi va shu yordamida biz ularning qayerda ekanligini aniqlashimiz va harakatni qanday bo'lishini topishimiz mumkin. Mana shu yerda biz klassik fizika, ya'ni umumiy nisbiylik va kvant mexanikasi bir-biriga zid kelishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni katta narsalar dunyosida hamma narsa bitta qonunlar bo'yicha ishlaydi. Kichkina kvant narsalar dunyosida hamma narsalarning mexanikasi umuman boshqachasiga ishlaydi. Bu noto'g'ri-ku? Unaqa bo'lish kerak emas-ku? Hamma narsani bog'lab bitta qoida bilan tushuntirib berish imkoniyati bo'lish kerak-ku, to'g'rimi? Va mana shu payt torlar nazariyasi kelgan. Ammo boshida torlar nazariyasini ko'pchilik jiddiy qabul qilmagan. 1960-yillarning oxirida yosh bitta italiyalik fizik Gabriel Veneziano degan odam kuchli yadroviy ta'sirni, ya'ni proton va neytronlarni atom yadrosini ichida bir-biriga ushlanib turishini o'rganishni boshlagan edi. U mana shu narsalarni o'rganayotgan paytda mana shu bizni muammoimizga doir bo'lgan yana bitta savol paydo bo'lib qoldi. Mana masalan qora tuynuk haqidagi videomizda tushuntirib bergandim. Kosmik jismni massasi qancha katta bo'lsa, uni atrofidagi tortadigan gravitatsiyasi ham shuncha katta bo'lishi kerak. Masalan, yerni massasi qora tuynukni massasidan kichikroq bo'lgani uchun qora tuynukning gravitatsiyasi kattaroq yerniga qaraganda va hamma narsani tortib ketadi. Va mana shu yerda savol paydo bo'ladi. Bizni tashkil qiladigan kvarklar ular ham bir-birini ushab turadi-ku, bir-biriga tortishib turadi-ku. Qanaq qilib ular bir-biriga massasi yo'q bo'lsa, ularning massasi yo'q-ku, kichkina narsa-ku, massasi yo'q bo'lsa, qanaq qilib ular bir-birini tortib turadi bir-biriga? Qanaq qilib biz changga aylanib ketmaymiz? Ammo soatim nega changga aylanib ketmaydi? Mana shu yerda aniqlandiki, mana shu kichkina kvarklar bir-birini gravitatsiya yordamida emas, yadroviy kuch yordamida bir-biriga tortib turar ekan va bu narsani kashf qilish uchun kvant fizikasi bunda kirib keldi. Okey, men hal qilaman hammasini deb. Va mana shu yadroviy kuchni gluonlar tashishi keyin aniqlandi. Ular esa standart modelda mavjud va bozonlar turiga kiradi. Keyinchalik italiyalik fizik tenglamasi, ya'ni mana shu atom ichida qanday qilib proton va neytronlar bir-biriga tortishib turish haqidagi tenglamasi amerikalik fizik Leonard Susskind qo'liga tushdi. Susskind ushbu tenglamani chuqurroq tahlil qilar ekan, zarrachalar aslida oddiy nuqta ko'rinishda emas, balki cho'ziladigan va tebranadigan iplar shaklida bo'lishini aytgan. Xullas, torlarni ko'z bilan ko'rib bo'lmaydi. Lekin sizda yaxshi monitor bo'lsa, ularni tasavvur qilishingiz va tushunishingiz oson bo'ladi. Imer 27MB777 monitori esa aynan siz xohlagan monitor. Ushbu monitorning 27 dyumli mini LED displeyi yorqin va tiniq tasvirlarni taqdim etadi. Bu sizga har qanday kontentni yuqori sifatda ko'rish imkonini beradi. 180 Hz chastotasi esa dinamik sahnalarda ham silliq va ravon harakatlarni kafolatlaydi. Bu ayniqsa o'yin o'ynaydiganlar uchun muhimdir. Undagi Fast IPS texnologiyasi esa aniq ranglar va minimal xiralikni ta'minlaydi. Monitorning balandligini sozlaydigan HAS funksiyasi orqali esa siz istalgan vaqtda monitorni o'zingizga qulay bo'lgan balandlikka o'rnatishingiz mumkin. Ekranni chapga va o'ngga burish, shuningdek 180 gradusga burish imkoniyati ham bor. Dizayni haqida gapiradigan bo'lsak esa Metal V shaklidagi oyoq monitorni har qanday ish joyiga moslashtiradi. Ha, aytgancha Imer 27MB777 monitor da kolonkalar ham mavjud. Quloqchinlaringiz bo'lmasa, o'yinlarni monitorni o'zi bilan ham o'ynayverasiz. Monitorda portlar yetarlicha. USB, 2 HDMI, DisplayPort va audio uchun port bor. Ha, aytgancha, agar bu monitorni sotib olsangiz, Huawei Band 6 aqlli soati sizga sovg'a sifatida taqdim etiladi. Batafsil ma'lumot video ostidagi havola bo'yicha. Endi tushuntiribsizlar nega biz mana bitta simlarni qo'yib tashaganimiz ani. Chunki Susskind nazariyasi bo'yicha barcha mana shu kvarklar, proton, neytronlar hammasi bu qanaqadir shariklar, ya'ni nuqtalar emas, balki kichkina iplardir. Shuning uchun ham nazariyaning nomi torlar nazariyasi deyiladi. Lekin afsuski, ko'plab uning hamkasblari bu nazariyani juda ham sovuq qabul qilishdi. O'sha paytdagi ilmiy jamoatchilik zarrachalarni nuqtalar sifatida tasvirlar edi, torlar sifatida emas. Yillar o'tadi va mana shu yillar davomida fiziklar subatom zarralarining yuqori tezliklarda qanday harakat qilishini o'rganadilar va ular o'rtasidagi to'qnashuvlarning natijalarini ham tadqiq qildilar. Keyin qarabsizki, koinot ularning tasavvurlaridan ko'ra boyroq ekanligi ma'lum bo'ldi. Shu paytda olimlar o'sha katta jismlar fizikasi boshqacha ishlashini, kichkina jismlar fizikasi boshqacha ishlashini tushunib bo'lishgandan keyin, okey, torlar nazariyasiga qaytib ko'raylikchi,
balki ishlab qolar, balki hamma narsani tushuntirib berar deyishdi. Xullas, torlar nazariyasi bu muammolarni hal qilishga urinib ko'rdi. Bu nazariya kuchli yadroviy kuch, elektromagnit kuch, kuchsiz yadroviy kuch va tortishish kuchini birlashtirishga uringan. Ammo uning o'zida ham ko'plab murakkabliklar va noaniqliklar bor edi. Lekin torlar nazariyasi qanday muammolarga ega bo'lishdan oldin torlar nazariyasi qanaqa muammolarni yechishni birinchi bo'lib sizlarga tushuntirib beray. Mana qarang, kvant maydon nazariyasida turli xil kuchlarni paydo bo'lib, keyin yo'q bo'lib ketadigan zarrachalar tashiydi. U yoqqa bu yoqqa. Nisbiylik nazariyasida esa makon vaqt egilishi tufayli mana shunaqa har xil kuchlar paydo bo'ladi. Endi agarda mana shu ikkita nazariyani birlashtirishga urinsak, gravitatsiyani ko'tarib yuruvchi zarracha, ya'ni graviton mavjud bo'lishi kerak. Chunki gravitatsiya ham bu kuch-ku. A gravitatsiyani qanaqadir zarracha demak ko'tarib yurish kerak, to'g'rimi? Demak, qayerdadir graviton degan zarracha bor bo'lishi kerak. Ammo agarda biz mana shu gravitonni nuqta shaklidagi obyekt deb qarasak, juda kuchli gravitatsion maydon paydo bo'lib qoladi. Bu ikkilamchi gravitonlarni hosil qiladi va bu jarayon cheksiz davom etaveradi. Chunki tasavvur qilinglar, agarda graviton dumaloq shaklda bo'lsa, taxminan, qo'pol qilib tushuntiryapman. Agarda u dumaloq shaklda bo'lsa, demak, u uni atrofida gravitatsiya bor, to'g'rimi? U o'ziga boshqa gravitonlarni tortishni boshlaydi. Atrofdagi hamma gravitonlarni tortadi-da, qanaqadir bitta nuqtada juda ham kuchli gravitatsiya paydo bo'lib qolishi mumkin. Bu yerda ham bitta juda ham kuchli gravitatsiya paydo bo'lib qolishi mumkin. Bu yerda ham bitta juda ham kuchli gravitatsiya paydo bo'lib qolishi mumkin, chunki graviton shu dumaloq narsacha boshqa dumaloq gravitonlarni bir-biriga tortishni boshlaydi va hamma yerda har xil kuchdagi gravitatsiya paydo bo'lsa, hamma yo buzilib ketib, bir-biriga tortilib ketib, yo'q bo'lib ketish kerak bo'lardi, to'g'rimi? Demak, bu unaqa emas va yaxshi ham unaqa emas ekan. Bo'lmasang, hozir bu videoni ko'rmayotgan bo'lardinglar. Demak, nimaga keldik? Torlar nazariyasida elementar zarrachalar nuqta shaklidagi obyektlar emas, balki ma'lum uzunlikka ega qandaydir simlardir. Ularning o'lchamlari elektronning o'lchamidan millionlab kvintillion marta kichikdir. Hatto elementar zarrachalar miqyosida ham ularning uzunligi sezilmaydi. Va shu paytda okay, torlarning hop, mana shunaqa ekan, bu nimadan iborat deb so'raysizlar. Ular aniq bir moddiy tarkibga ega emas. Har bir tor nihoyatda kichik bo'ladi. Tasavvur qiling, agar atom quyosh tizimidek katta bo'lsa, tor ruchkamizdek kichik bo'ladi. Endi bitta narsani tushuntirib ketish kerak. Nazariya bo'yicha torlar faqatgina gravitonlarni tashkil qilmaydi. Ya'ni ulardan faqatgina graviton chiqmaydi. Torlar tebranadi, lekin faqat aniq belgilangan chastotalarda va har bir chastotaga o'ziga mos zarracha to'g'ri keladi. Masalan, mana bu sim qandaydir bir ma'lum chastotada tebranmoqda va bu fotonga aylanadi. Mana bunisi esa boshqacha chastotada tebranadi va u elektronga aylanadi. Va graviton ham xuddi shunday qandaydir bir ma'lum chastotadagi tebranish orqali paydo bo'ladi. Torlarning tebranma holati zarrachalarning massasini, zaryadini va boshqa barcha parametrlarini belgilab beradi. Masalan, qaranglar, buni mundoq qildim, buning ichidan graviton chiqib keldi. Buni mundoq qildim, bundan elektron chiqib keldi. Buni manaqa qildim, bundan qanaqadir boshqacha zarracha chiqib keldi. Va mana shu payt, o'k, nimadir tushunvaldi, jumboq topdi. Hamma savollarga javobimiz endi bor deb o'ylayotgan bo'lishimiz mumkin, lekin javobdan aslida juda ham uzoqmiz. Tez orada muammolar paydo bo'lishni boshladi. Torlar nazariyasining 1960-yillardagi birinchi versiyasida tahion degan narsa bor. Tahion yorug'lik nuridan yuqori tezlikda harakat qiluvchi zarracha va uchinchi taxmin qilingan, ya'ni shunaqa yorug'lik tezligidan tezroq tahion degan zarracha bor deb taxmin qilingan. U bozonlarni tushuntirib berish uchun kerak edi xolos. Va u mana shunday taxmin qilib hisoblangan paytida zaryadi manfiy bo'lib qolgan va agarda bu zarracha rostdan ham manfiy bo'lsa va mavjud bo'lsa, vaqt bo'ylab orqaga safar qila olardi. Bu albatta biz kuzatayotgan hamma hodisalarga zid bo'lgan, hamma qoidalarga zid bo'lgan va shuning uchun buni zudlik bilan hal qilish kerak edi, yechish kerak edi. Ya'ni undan voz kechish kerak edi. Bundan tashqari esa ushbu nazariya fermionlarni tushuntirib bera olmagan baribir. Shuning uchun tez orada yangi nazariya, supersimmetriya nazariyasi paydo bo'ldi. Bu nazariya bo'yicha har bir bozonga supersimmetrik hamroq fermion mos keladi yoki aksincha fermion desak ham bo'ladi. O'zi haldan beri standart model deyapman, bozonlar deyapman, agarda nima deyotganimni tushunmayotgan bo'lsanglar, o'tgan videoda hammasini tushuntirib berganmiz. Xudo zarrachasi degan videoni ko'ringlar, u yerda biz shunday zarracha haqida aytib berganmizki, usiz biz changga aylanib ketishimiz kerak edi va uning massasi
paralel olamlar bor yoki yo'qligini aniqlab berish kerak edi. Shunga ma'lumotga bosinglar va ko'ringlar. Davom etishimizdan oldin bilganingizdek, bizning videolarimizni ba'zi paytlarda universitet va maktablarda ko'rsatib turishadi. Shuning uchun hozir aytadigan gapim asosan student va o'quvchilarga qiziqarli bo'lishi mumkin. Esingizda bo'lsa, avvalgi videolarda sizga Asnova platformasi haqida aytgan edim. Men uning ambassadoriman va mana shu platformada yoshlar uchun bilimxona degan bepul kutubxona ishga tushdi. U yerda karyerani muvaffaqiyatli boshlash uchun kerak bo'ladigan barcha narsani topishingiz mumkin. Masalan, O'zbekistonda ish va stajirovkan topish, samarali rezyume tuzish va suhbatdan o'tishni o'rgatadigan Teacher Azam va men bilan hamkorlikda qilingan karyerada birinchi qadam kursi ham bor u yerda. Bundan tashqari esa O'zbekistonning eng zo'r kompaniyalariga borib, yoshlar qanday ishlashini va bu kompaniyalarga qanday kirish mumkinligini bilib olish mumkin bo'lgan YouTube videolar, bo'lajak kasbingizni aniqlashga yordam beradigan kasbga yo'naltirish testlari, karyera haqidagi lifehacklar va ekspertlardan maslahatlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Eng asosiysi, bularning barchasi bepul. Bilimxona esa doimiy ravishda to'ldirib boriladi va yaqin kelajakda unda yanada ham ko'proq soft skill'lar bo'yicha bepul kurslar paydo bo'ladi. Video ostidagi link orqali o'tib, o'zingiz tanishib chiqishingiz mumkin. Ushbu bepul kurslarni o'tkazib yubormaslik uchun esa Asnova platformasi ijtimoiy tarmoqlariga obuna bo'lishni unutmang. Endi esa davom etamiz. Xullas, mana shu hamroh zarrachalarni boshqacha atashadi. Fatino, Farksino, Skvarklar, Leptino kabi. Zora, hammasi bir-biriga to'g'ri kelyapti, sekin-sekin yana javob oladigan deymiz. Faqat bitta narsa qoldi, endi ularni tajriba asosida aniqlash qolgandi xolos. Bunday zarrachalarni sunniy ravishda tezlatkichlarda yaratish mumkin. Ya'ni katta adron kolayderida. Xo'sh, nima deb o'ylaysizlar? Mana adron kolayderimiz bor. O'sha videoda aytib berganmiz, xudo zarrachasida aytib berganmiz qanaqa ishlashini. Mana shu hamroh fermionlardan nechtasi aniqlangan deb o'ylaysizlar? Javob hech qaysinisi. Lekin bu ham hammasi emas. Yana bitta muammo bor. Biz mana shu torlar nazariyasini rostdan ham isbotlab berishimiz uchun bizga 10 yoki hattoki 26 ta o'lcham ma'lum bo'lishi kerak. Biz esa hozirgi paytda faqatgina 4 ta o'lchami bilamiz. Kenglik, uzunlik, balandlik va vaqt. O'zi muammochi o'lchamli ko'pligida emas. Bizda faqatgina 4 ta o'lcham bilganimizda emas. Muammo shundaki, biz qolgan o'lchamlarni ko'ra olmasligimizda. Tasavvur qiling. Agar qog'ozda mushukning 2 o'lchovli rasmi bo'lsa, mushuk faqat 2 o'lchamli dunyoda yashaydi va 3-chi o'lchovni tasavvur qila olmaydi yoki unga chiqa olmaydi ham. Xuddi shunday biz ham 4 o'lchamli dunyoda yashaymiz. Uzunlik, kenglik, balandlik, vaqt va bu o'lchamlar ichida harakatlana olamiz. Ammo torlar nazariyasiga ko'ra, koinotda 10 yoki undan ortiq o'lcham mavjud bo'lishi mumkin. Lekin biz ularni sezmaymiz yoki ular bilan o'zaro ta'sir qila olmaymiz. Faqatgina 4 o'lchamli dunyoda mavjudmiz. Men masalan birdaniga hozir qanaqadir o'lchamni ko'paytira olmayman, sizlar ham ko'paytira olmaysizlar. Yaxshi ham men 2 da emas ekanman. Hozir bo'lmasam sizlarni o'lchamingizga ham chiqolmasdan yurgan bo'lardim mana shu televizor ichida 2 da bo'lib. O'zi biz vaqt bo'yicha sayohat qila olmasligimizni va boshqa o'lchamlarni sezib, ko'rib yoki ularda yashab ko'ra olmasligimizni ham sababi shunda. Biz mana shunday 4 da o'lchamli dunyoda paydo bo'lib qolganmiz va yashaymiz. Boshqasining imkoni yo'q. O'zi hozirgi ilm-fanda mana shu koinotning asosiy doimiylarini belgilovchi bir qancha sonlar ma'lum. Masalan, elektron zaryadini bilamiz, u doimiy. Tortishish kuchining doimiysini bilamiz, yorug'lik tezligini bilamiz, Planck doimiysini bilamiz va boshqa mana shu kabi asosiy o'lchamlar butun olamning xarakteristikalarini belgilaydi. Agar bu sonlarning qiymatlari ozgina o'zgarib ketsa, koinotda katta o'zgarishlar sodir bo'lishi mumkin. Xuddi domino kabi buzilib ketadi hammasi. Masalan, elektromagnit kuchini biroz oshirsak, ionlar bir-birini kuchliroq itarishni boshlaydi. Mana masalan, yulduzlarda sodir bo'ladigan termoyadro reaksiyalari protonlar va neytronlarning birlashish natijasida energiyani chiqaradi. Sodda qilib aytganda, protonlar va neytronlar birlashgani uchun yulduzlar portlaydi va issiqlik chiqaradi. Agarda elektromagnit kuch oshib ketsa, protonlar bir-biriga yaqinlasha olmaydi, chunki ular kuchliroq itariladi. Natijada
yulduzlar energiyani chiqarishdan to'xtaydi va bu yulduzlarning uchishiga olib keladi. Ya'ni agarda mana shu bitta elektromagnit kuchini ozgina o'zgarsa, hamma narsa parchalanib bo'lib yo'qolib ketishi kerak. Yulduzlar paydo bo'lmaydi, yer paydo bo'lmaydi, quyosh paydo bo'lmaydi. Shunaqa bo'lardi. Endi o'zingiz bir o'ylab ko'ring. Bitta portlash yordamida mayda detallarigacha balansga ega bo'lgan narsalar paydo bo'lib qolishi biroz shubhalidek tuyulmayaptimi? Va agarda o'zingizga mana shu savolni berishni boshlasangiz, borliq oldindan qandaydir bir aniq hisob-kitob asosida qurilgandek, yaratilgandek tuyuladi. Shunday emasmi? Mana shu fikr bo'yicha izohlaringizni video ostida kutaman. Xullas, 1980-yillarning o'rtalariga kelib, torlar nazariyasi mukammal va katta tuzilmaga aylanadi. Ammo bu nazariyaning ichida baribir katta chalkashlik bor edi. Chunki atigi bir necha yil ichida torlar nazariyasining 5 ta versiyasi paydo bo'lgan. Mana bu ularning 5 ta versiyasi. 5 ta. Bu versiyalar bir-biriga juda o'xshaydi. Ba'zilarda torlar uchi ochiq yoki halqa shaklida bo'lsa, boshqasida faqat yopiq halqa shaklida bo'ladi. Ba'zilari 10 o'lcham va supersimetriyani qo'llab-quvvatlasa, ba'zilari faqat ularning bittasidagina mavjud edi. Shuning uchun ham 1990-yillarda bu yanada global bo'lgan M nazariyasini paydo qiladi va ushbu nazariya yuqoridagi barcha 5 ta nazariyalarni birlashtirgan edi. Ushbu M nazariyasida faqatgina simlar emas, balki brana deb ataluvchi tebranma yuzalar ham mavjud bo'lib, ular 2 o'lchamli yoki masalan 3 o'lchamli, 4 yoki hatto N o'lchamli bo'lishi mumkin edi. N degani u istalgan songa ega bo'lishi mumkin, ya'ni istalgan o'lchamli bo'lib qolishi mumkin va mana shu yerda ushbu koinotni qanday tuzilganini, borliqni qanday tuzilganini tushuntirib berish kerak bo'lgan chiroyli torlar nazariyasi qandaydir hech nima tushuntirmaydigan chiroyli emas torlar nazariyasiga aylanib qoldi. Ya'ni videoni boshida biz mana shu nazariyani o'rganayotganimizda, bu barcha narsaga javob bo'ladi deb o'ylayotganimizda qarasak, vaqt o'tib u hech narsaga javob bermaydigan bo'lib qoldi. Ya'ni undan ham ko'proq savollarga bizni olib keldi va olimlar dunyosida ham xuddi shunday. Ko'rganingizdek, ilm-fan siklga o'xshab ishlaydi va odamlar ilm-fan o'zini o'zi inkor qiladi deyishganda, ular buni yaxshi ma'noda aytishadi. Chunki ilm-fan qandaydir savollarga javob topganda, yana yangi, murakkabroq savollar paydo bo'ladi. Ularga ham javob topishni boshlaganda, yana murakkabroq savollar paydo bo'ladi. Va mana shu paytda ilm-fan eski xatolarni inkor qilib, yangiroq yechimlarni topadi, yangiroq nazariyalarni isbotlaydi. Agarda ular xato bo'lsa, yana qandaydir yangi yechimlarni topishni boshlaydi va eskilarni inkor qilib ketadi. Lekin agarda ilm-fan rivojlanishini grafik sifatida umumiy qilib chetdan qaraydigan bo'lsak, u mana bunday ko'rinishda ketyapti. Lekin uni ichida mana bunday holatlar mavjud. Afsuski, simlarimiz yaxshi ishlamadi va qulog'imizga yoqadigan qandaydir zo'r nazariyani eshitmadik. Lekin simlar nazariyasi undan voz kechib yorishmagan hali ham. Lekin mashhurligi endi kamayib qoldi. Va bunga aslida bir nechta sabab bor. Birinchidan, uni to'g'riligini tasdiqlaydigan qandaydir tajribalar yo'q. Albatta, butun bir galaktika hajmidagi ulkan tezlatkichni qurish mumkin. Uni shu tajribalardan o'tkazish uchun. Shunda biz bunday mikroskopik o'lchamga yetib borishimiz va simlar mavjudligini aniqlashimiz mumkin bo'lar edi. Shu deb katta narsalarni qurish yaxshi, lekin bu ishni kosmosda qilish kerak bo'ladi. Bu esa ancha qiyinroq. Undan ham qiyini esa galaktika kattaligidagi joyda biz igna kattaligidagi narsani topishimiz kerak bo'ladi. Fizika olimi Michio Kaku o'zi torlar nazariyasi haqida mana bunday deydi. Biz katta portlashni va qora tuynuklarning markazini o'rganishimiz mumkin, chunki bu koinotdagi eng qiziqarli joylar hisoblanadi. Ammo agarda biz faqat Einstein tenglamalaridan foydalanadigan bo'lsak, biz ana shu joylarga yetib bormaymiz. Bizga yuqoriroq darajadagi nazariya kerak va bu nazariya katta portlashdan boshlab butun borliqning hozirgacha qadar yetib kelishini tushuntirib berish kerak. Lekin Einstein tenglamalari bizga baribir mana bunday hayratlanarli manzarani beradi. Biz hammamiz go'yo ulkan sovun pufagi ichida qolib ketgan odamlardekmiz. Bu pufak kengaymoqda va biz xuddi yelimga yopishib qolgandek undan qochib qutula olmaymiz. Ha, buni biz Big Bang deb nomlaymiz. Simlar nazariyasi esa bizga mana shuni aytadi. Ko'p koinotlarda boshqa sovun pufaklari ham bo'lishi kerak. Pufaklar bir-biri bilan to'qnashganda ular yangi koinotni hosil qilishi mumkin. Agar koinot ikkiga bo'linib ketsa, u
yana yangi koinotni yaratishi mumkin. Bu hodisa esa bizning nazarimizdagi katta portlash va katta portlashning sababi esa koinotlarning to'qnashuvi yoki bo'linishi bo'lishi mumkin. Zora butun hayotini mana shu torlar nazariyasiga bag'ishlagan odamdan mana shu gaplarni eshitish juda ham yoqimli va undan mana shu gaplarni eshitganingizda qandaydir umid paydo bo'ladi. Lekin muammo shundaki, mana shu nazariyani 5 xili bor dedim-ku, 5 turi bor dedim-ku va har biri to'g'ri bo'lishi mumkin. Va mana shunaqa paytda qaysi biri endi bizni tavsiflaydi? Ya'ni qaysi biri bizni koinotimizni tushuntirib beradi? Bu haligacha ham jumboqligicha qolib ketyapti. Ya'ni javobini topmagan topishmoq kabi qolib ketyapti. Va undan tashqari eng katta yana bitta muammo torlar nazariyasini tajriba orqali isbotlab berish hozircha mumkin emasligida. Va sizga mana shu narsalarni aytishimizdan maqsad ko'z oldingizda mana bunday grafik paydo bo'lishida. Tasavvur qilingki, ushbu grafik biz borliqni qanday tushunishimizni belgilab ketadi. Qattadir biz nolda edik, hech nimani bilmaganmiz va qaysidir nazariyalar bizni faraz qilishimizni, nazariya qilishimizni va borliqni tushunishimizga harakat qilishimizni mana bunaqasiga uzaytiradi har safar. Ammo bu narsa haqiqat yoki haqiqat emasligini aniqlashimiz uchun hozirgi paytda olimlar mana bu yerda tajriba o'tkazyapti. Va vaqti bilan koinotni egallashimiz bilan, texnologiya ilm-fan rivojlanishi bilan biz mana bu yerga yetib boramiz. Mana bu yerni isbotlaymiz. Ammo mana shu joyni isbotlagan paytimizda bizning farazlarimiz va nazariyalarimiz ham mana bu yergacha yetib boradi. Qancha ko'p siz va biz ilm-fan bilan qiziqsak va u bilan shug'ullansak, mana bu isbotlangan o'lcham shuncha oldinga surilaveradi. Shuning uchun hech qachon yangi narsalarga qiziqishni, yangi narsalarni o'rganishni ayniqsa ilm-fanni o'ziga qiziqishni to'xtatmang. Chunki aynan mana shu uchun bizga miya berilgan. Yuqorida aytganimdek. Endi nimaga ishlatasiz uni, to'g'rimi? Siz esa Texnoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Слитно говорить. Просто смотришь разницу. Ага. Нет, нет, нет. Да, да, ну, типа, слово закончил. Ага. Ahamiyat bering, dunyoni o'rganishda biz Aristotelning anu qiynagan hamma kameralik gapirish. Lekin Einstein tenglamalari bizga mana shunday hayratlanarli manzarani beradi. Ya'ni bitta xulosa qilib olamiz. Qadimgi paytlarda odam butun dunyo shu suv, shisha, loy, suv, shisha, loy. Hozirgi paytda 17 ta zarracha fundamental deb hisob. Hop, boshlangiz ana. Nurlanish, rentgen nisbiylik nazariyasida fazo Einstein tuvaletga ko'p qatnayotganlar.